Jahon tajribasi endi O'zbekistonda. Suzanne gul qog'ozlari. Assalomu alaykum, davramizga tashrif buyurgan qadrdonlar, muhtaram teletomoshabin do'stlar. Assalomu alaykum. Sevimli kanalining sevimli shu bilan birga qadrdon muxlislari. Efirda hammamiz uchun siz u bizlarga qadrdon bo'lgan eslab ko'rsatuvi. Va 1984-yil. Bilasizmi? Umr uzun yo'l ekan. Unda o'zining bekatlari bo'lar ekan. Bu bekatlarda yaxshi, yomon kunlarimiz bo'ladi. Ular sekin-asta tarixga aylanadi. Lekin baribir ular hammasi bizning xotiramizda saqlanib qoladi. To'g'ri aytasiz, Ranopa, bu xotiralar ham aslida hammamizning bir bo'lagi, katta, kichik bo'laklardan iborat bir xotiralardir. Bu xotiralar yaxshi, yomon xotiralar bo'lsa ham o'zimizning xotiralardir. Biz bugun mana hammamiz birgalikda mana shu davramizda jamuljam bo'lib eslash guruhiga taklif qilamiz. Eslamay bo'lmaydigan voqealar juda ko'p. O'zbekiston xalq rassomi Chingiz Ahmarov o'zimizning Toshkent metropolitenining Alisher Navoiy bekatini zo'r mahorat bilan o'sha yili bezatgan ekanlar. Ranopa, yana bitta ajoyib ma'lumot, bu yoshlikka doir ma'lumot, sevgi muhabbat, birinchi tuyg'ular. Albatta, Vodillik kelin filmi mana shu yili ilk bor ekran yuzini ko'rgan. Gap bu yerda deng. Demak, yo tasodifan, yo balki taqdir orqali respublikada xizmat ko'rsatgan artist Kumush Razoqova shu yili Sado guruhi tarkibida Kuyla dutorim qo'shig'ini Rossiya telekanalida birinchi bor ijro etgan ekan. Xullasi, biz bugun eslaydigan voqealar soni beadaddir, behisobdir. Mana hozir davramizga qadrdonlarimiz jamuljam bo'lib yig'ilishdi. Kelinglar, ezilishaylik, xotirlashaylik. Bilasizmi, Ranopa, mana shu 1984-yili Dunyoning ishlari televizion spektakli ekran yuzini ko'rgan ekan. Bu ajoyib yozuvchimiz O'tkir Hoshimovning asari asosida olingan ekan. Yillar o'tib bildimki, mana shu onalar obrazi endi juda bir ajoyib talqin qilingan, juda chiroyli bir keng doirada ochib berilgan. Keyin bilsamki, mana shu obrazni yaratish yo'lida shu O'tkir aka o'zlarini onalarini eslab, o'zlarining onalari haqida o'sha hissiyotlarini izhor etgan ekanlar mana shu asarda. Ranopa, ana bugun mana shu ajoyib spektaklni yaratgan ijodkorlarimizni davramizga taklif etgan bizga mana ajoyib darg'a ustozimiz, rejissyorimiz ko'p yildan beri ustozimiz mana Mirabbos aka Mirza Ahmedov ham tashrif buyurgan ekanlar, bitta olqishlasak qarsaklar bilan. Hurmatli mehmonlar, mana shu filmning rejissyori Mirabbos aka Mirza Ahmedov bugun ko'rsatuvimizda ishtirok etyaptilar. Men o'ylaymanki, o'sha paytda O'tkir aka bilan birgalikda qandaydir bahs munozaralar bo'lgan. Bu asarni o'qib chiqqaningizda sizga qandaydir ta'sir bo'ldimi? Albatta. Ochig'ini aytish kerak, mana shu O'tkir Hoshimov deganda faqat teletomoshabinlar emas, kitobxonlar juda mehr bilan ko'radi, eshitadi, o'qiydi. Chunki O'tkir akada shunaqa narsa borki, bu ali siyosatdan uzoqroq, juda balandparvoz, gaplar yo'q, samimiy, hayotiy gaplar, chiroyli gaplar olingan. Undan keyin shu man mana shu ish yuzasidan juda ko'p borganman, uylariga ham o'sha redaksiyada ishlaganlarda u yoqqa borganman. Hamma yo'llarda odam bo'lgan, kamdan kam yolg'iz yurganlarni ko'rganman degan. Qachon qarasam, yo Said Ahmad akaning oldilarida, yo Erkin Voqiy deb Abdulla Oripov bilan birga yurganlarni,
yo g'obirga rasul bilan yurganlarni, Solih Yoqub bilan o'tirganlarni ko'rganman. To'lqin Rasulov degan hamkasblari bo'lardi, Toshkent oqshomini ishlagan. O'shalar bilan ham suhbat bo'lganini ko'rganman. Endi dunyoning ishlarini kitob bo'guncha o'qib chiqqanman. Parchalar berilgan. Keyin bilishimga qaraganda asar birinchi boshlanmagan. Odatda Bismillahir Rahmanir Rahimdan boshlanadi-ku. Yakundan boshlangan ekan. Men aytib, qanaqa yakundan boshlanadi? Qabrsondan boshlandi. O'sha ona haqidagi gaplari, o'sha qabri tepasida turib aytgan gaplari birinchi yozilgan ekan. Endi zamona zayni qarangki, bizga ham xuddi shu asarni 84-yilda 3-aprel kuni onalarni qabrisondan boshladik syomka qilishga. Said Komil Umarov o'ynaydi. Bosh qahramonni qabr tepasida o'tirib oldik. Lekin Said Komilda dard bor, lekin ko'zi qilam qilmay yosh kelmadi. Keyin keling boshqa joyda ola qo'yaylik dedim. Kuni issiq edi. Boshqa joyda oldik. Boshqa qabristonga bordik. U qabristonda ham yosh chiqmadi. Savon qabristonga bordik. U joyda ham yosh chiqmadi. Keyin men aytdim, Said Komil nima bo'ldi? Boshvoqcha xo'ngrab yig'lardiz u. Asarni o'qiyotsa xo'ngrab yig'ladiz u. Nega chiqib yopsa bilmayman dedi. Kim yopdi dedi. Men keyin unga voqeani tushuntirdim. Tasavvur qiling dedim, o'zi onangiz o'lgan, shuni tasavvur qiling dedim. Lekin ish bo'lmadi, studiyaga olib kelib studiya yozilgan. Men dinoning ishlariga e'tibor bergan bo'lsanglar, Pavloniy sahnada undoq keladi, yurib-yurib keladi, pas o'shancha yirik olganmiz. Said Komil unday yarimta olingan, yirik olingan. Lekin umumiy planda qabriston, haqiqiy qabriston o'sha onalari qo'yilgan qabristonga olganmiz o'sha joydan. Qonqus yoqasida Alimardonning eng baxtiyor, eng pokiza damlari, bolalik yillari o'tgan o'sha anhor yoqasida jimgina mudrab yotgan go'ristonda yana bir qabr mungli to'ppaydi. Hassakashlar qabristondan chiqib ketayotganida yangi mozorning yomg'irdan ivigan mayin tuprog'i ularning ortidan unsizgina jo'dirab qoldi. Anvar Alimardonning qabri ustida uzoq turdi. Unsiz yig'ladi. Asari zo'rligi o'sha Manzura opa o'ynagani zo'r chiqqani, keyin Rixsa opa o'ynaganlari, Said Komil Umarov o'ynaganlari hammasi tomoshabinga yetib borgan. Tomoshabinga o'sha davrni, o'sha urush davri bormi, urushdan keyingi davri bormi, oilalarga og'ir kunlari bormi, hammasi bayon qilingan. O'tkir juda jiddiy yozuvchi. Juda katta voqealarni o'rtaga tashlaydi. O'quvchini o'ylatib qo'yadi. O'quvchini g'amga solib qo'yadi. O'quvchini quvonchga to'ldiradi. Bunday bo'lish uchun juda yozuvchida juda katta talant, juda katta mahorat bo'lishi kerak. Adabiyot ostonasiga kirib kelgan kundan boshlab kuzataman. Nihoyatda o'ylovchi, fikr qiluvchi, adabiyotni yengil-yelpi, ermak deb qaramaydigan bir yozuvchi. Masalan, dunyoning ishlari o'z onasi haqida yozgan qissa. Qarang, qanchalik ta'sirli, qanchalik o'quvchini o'ylatadigan, qanchalik o'quvchini yuragiga borib yetadigan voqealarni ko'rsatadi. Uni o'qiganda o'quvchi meni oyim onamni yozdi deydi, yo meni otamni yozibdi deydi, yo'sa bizni qo'shnimizni yozibdi deydi. Bu asarni har bir hikoyasida qandaydir bir jonli odamni tasviri bor. Yoki Alimardon qissasi bahor qaytmaydi degan. Qarang, o'shandagi voqealarni bironta joyda bitta so'z o'zgarmagan. Qayta-qayta bosilyapti. Bo'lmasa ya. Siz butun umringizni bir insonga bag'ishladingiz.
ular sizga o'z yozgan narsalarini doim ko'rsatar ekanlar, maslahat ham olar ekanlar. Qani aytib beringchi, qanday inson bo'lganlar uyda? Hamma asarlarda samimiyat bor, soflik bor. Odatda asarga o'sha ijodkorning ruhi, tabiati singib ketadi. O'tkirlikdagi birinchi eng yaxshi xislat samimiyatdir. Bu odam adolatsizlikni ko'tara olmas edilar. Choponni yechib tashab kurashishga tayyor odam edilar. Rost gapni to'ppa to'g'ri gapirardilar. Yolg'onga toqatlari yo'q edi. Bu bir tomondan asarlarda ham o'sha qahramonlar nimasida xarakterida shu narsalar yoritilgan. Bunda olib qaraganda o'ta bosiq, o'ta og'ir bir inson sifatida ko'rinardilar. Lekin davralarda juda dilkash, qazilkash, davralarni gullatadigan odam edilar. Uyimizdan odam armas edi. Chunki ularning suhbatlariga tashna bo'lgan shogirdlar, hamkasblar kelib o'tirishar, doimiy gurung bo'lar edi. Mana shuni Shumliklar degan kitoblarida ana shu guringlarning hammasi o'z ifodasini topgan. Mana hozir dunyoning ishlari, ikki eshik orasi kitoblari haqida gap ketyapti. Qiziq bir voqeani eslayman. Dunyoning ishlari yaratilayotganda Murabbosjon to'g'ri aytdilar. Iltijo bilan oq marmar, qora marmar oldin yozilgan. Keyin qolgan boblar yozilib, oxiriga kitob holiga kelganda uni oxiriga o'g'irlar. Bir voqea esimdan chiqmaydi. Shu dunyoning ishlarida mening acha xolam degan bob bor. Lulu xotin haqida. Shuni yozayotganlarda to'xtab qoldi. Ha desam, men yoshligimda shu acha xolani fol ochganini ko'rganimda bitta toshimni ham ochardi. Shu toshni ot nimaligini bilmayapman dedilar. To'xtab qoldi. 2-3 kun yurdilar deb bir payt kelib, turoningdan yur ketdik chorsiga boramiz dedilar. U paytda chorsiga kiraverishda mebelni magazin bo'lardi deb unga bir 10-12 zina bilan chiqilardi. O'sha zinaning ikki yonida lulli o'tirardi. O'shaqqa bordik. Lulliga pol ochtirasan dedilar. Endi yozuvchini hamma taniydi. Ular bir chekkada turdilar-da, men borib pol ochtira boshladim. Bir payt men o'zi yoshligimdan lullardan qo'rqardim, titrab qaqshab o'tiribman. Keyin bir payt keldilar-da, toshimni ochasan dedilar. Xaltasini titkilab tosh topdi de lulide, ocha boshlovdi, to'xta, mana shu toshni oti nima dedi, falon pul bersang yetaman dedi. Pulini oldi de, bu toshni oti muhra dedi. Shu bilan asar davom etdi. Men aytdim, shu tosh qurg'ur otini yozishi shartmi desam, javob berdilar. Asarda hamma narsa haqqoniy aniq bo'lishi kerak. Mani asarimni ana endi o'qiganda, lo'li xotirlar o'qiganda mani ustimdan kulmaydi dedilar. Mevali daraxt o'ziga ishongani uchun yonidan yangi nihol o'sib chiqsa quvonadi. To'nka o'ziga ishonmagani uchun niholga g'ashlik qiladi. Biroq u xohlaydimi, yo'qmi, nihol o'saveradi. Menga 100 marta azob bersang kechirishim mumkin. Onangga 1 marta azob bersang kechirmayman. Onang senga mendan ko'ra 100 hissa ko'p mehr bergan. Go'dakligingda ota-onang seni qanchalik avaylagan bo'lsa, keksayganida ota-onangni sen ham shunchalik avayla. Keksalik ham go'daklikdir. Ayol go'dak esini birinchi farzandi tug'ilganda his etadi. Erkak esa Go'dak esa nimaligini nevarali bo'lgandan keyingina anglaydi. Biz erkaklar doim kechikib yuramiz. Shifokor bo'lgan ekansiz o'tkir akamlarga. Men bir g'alati gap eshitdim. Kulishni ham bilmadim, boshqachasini ham bilmadim. Sizdan savol bergan ekanlar sizga. Odam o'lishi uchun qancha
tabletga qabul qilish kerak, to'g'rimi? Bu ham bu asarga kerak bo'lgan narsa ekan. Albatta. O'rinli savol berdingiz, Rana opa. Men o'tgan akamlar bilan talabalik yillarimdan birga tanishdik. Hali studentman, tashmi talabasi. Ya telefonlashardik, ya Toshkent oqshom gazetasi ishlarida o'qishdan keyin borib, hali o'lmasam aytganlaridek, birga o'tirib suhbatlarni olib, boshqa qilardik. Bir kun to'satdan chaqirdilar, tez manonlik kelib ketgan edilar. Xo'p bo'ladi, keldim. Menga dedilar, taxminan 66 yillardagi bir eng hali shiddatli uxlatadigan dorilardan 2-3tasini haqida ma'lumot berishni olib kelib berishingiz dedilar. Xo'p bo'ladi dedim. Endi hali o'zim talabaman. Shu dorilar to'g'risida ma'lumotlarni oldim. Endi o'zim talaba bo'lganligim uchun o'sha farmakologiya kafedrasiga borib, ustozimizdan borib, o'sha haqqoniy to'g'riligini yana bir bor isbotlab, undan keyin o'tgan akamlarga olib berdim. Yaxshi deb qabul qilib oldilar-da, ertasiga yana menga telefon orqali murojaat qilib qutdinjon. Mana fenobarbital degan preparatni oldim, men tanladim. Shundan shu doridan bir 10 tasini ichirsak, inson o'lishi mumkinmi dedilar. Men dastlab avval qo'rqib ham ketdim. Keyin shuni telefonda sezdilar, shekilli telefon orqali bo'layotgan narsa. Siz qo'rqmang, bu asar qahramoniga beriladigan narsa dedilar. Bo'ladi dedim. Qisqasi, o'rtada ozgina muddat o'tdi. Adibning eng katta asarlaridan biri ikki eshik orasida romandan dunyo yuzini ko'rdi. Haligaligida men juda hurmat qilardim. Birinchi nusxasidan dastxat qilib yozib berdilar. Keyin kitob varaqlab turib, hali fenobarbital o'sha bemor asar qahramoni munavvar o'lim sahifasini olib shunda ko'zlariga akamizga ko'rsatsam, kulib qarab turdilar-da, miyig'lardi kulib, asarni shu sahifasi sizga ukam dedilar. Bu Toshmay talabasi uchun juda katta berilgan baho. Juda katta gap. Baho edi. Endi men bu yerda aytmoqchimanki, hali bu yerda gap nimada? O'tgan akamlarning bir odatlari yoki gaplari bor ediki, bir asar yozilganda u asari 7 yashar bola ham o'qiydi, 70 yashar otaxon, onaxon ham o'qiydi. Shu ishonchli chiqish kerak. Haqiqiy ishonch. Mutaxassis ham o'qiydi, shifokor ham o'qiydi, talaba ham o'qiydi. Haqiqatan shu asar shuncha o'zining ta'sirini ko'rsatganki, hattoki farmakologlardan uchta ohangda qilib mana shu kitob hozir oldimizda turibdi. O'qisangiz, har bir detallagacha o'sha ichib bemorni o'sha dunyodan ketayotgan daqiqalar shunday aniq berganlar, beixtiyor ko'zidan yosh chiqib ketadi. O'tkir Hoshimov bilan biz oyma oyiga katta kichikmiz. O'tkirjon kattaroqmi? Men kichikroqmi? O'tkirjonning hovlilari Toshkent shahrini kulbotar tomonida Toshkentning eng so'lim go'zal Dombirobod degan mahallasida joylashgan. Urushdan keyingi yillarda Toshkent to'qimachilik kombinatini pioner lageri ana shu O'tkirjonning eng go'zal bog'larini o'rtasida joylashgan bo'lgan. O'tkirjonning uylari ham o'sha lager territoriyasi hududida qolgan. Endi men yoshligimda shu lagerga borib, O'tkirjonning onalari Hakima aya mahallamizda otlarini yetilmas edi, Poshsha oyi deb nom olgan inson edilar. Shularning uylariga borib, vohli borib, pioner lagerini jildillab aruvda oqib yotgan suvni trotuarlariga men sepib berardim, onalari supurardilar. Ana undan keyin ish tamom bo'lgandan keyin O'tkirjon uyqudan turardilar. Butun lager ichida kopta o'ynagan joyida birga katta bo'lganmiz. Shu kopta o'ynayotgan davrida bir esdalikni yetib, 4 kishi bu tomonda mahalla bolalari. 4 kishi bu tomonda kopta o'ynadikka boshladik. O'tkirjon yetdilar menga. Endi O'tkirjon jussalari kichikroq, nihoyatda chaqqon, nihoyatda epchil odam bo'lganlar. Menga aytdilarki, seni bo'ying balonroq, sen borib varata rugurgin. Xo'p biladimda varata durdim. Shu bilan o'yin boshlangandan keyin bir pasda kopta yugurib oldimga keldi-yu o'tib ketdi-da darvozaga, ya'ni gol bo'ldi. Shu O'tkir bir g'ijinib qo'ydilar-da, Ovsar O'tkirjonni shuncha yil birga yashab, og'zlaridan chiqqan hali so'kishga o'xshagan so'zi mana shu Ovsardan boshqa so'z eshitgan emasman men. Boshqa so'zi, ya'ni bolalarning o'rtoqlari to'g'risida. Mash, Ovsar, qarasang bo'lmaydi, o'tib ketdi, gol bo'ldi dedilar. Borib kaptonni olib kelib, bu yoqqa olib keldilar. Shunda oyog'ini tegiga olib, uyoqdi tomondagi raqib
bittasi varata bo'lsa, uchtasi balon bo'yli odamni pildir-pildir qilib oralardan o'tib borib, buni ham gol qildilar-da, uzoqdan turib menga bunday qoshlarini qoqib ko'rdingmi deb qo'ydilar. Rahmat. Rahmat, boringizga shukr. Rahmat. Juda yaxshi eslatinglar bu. Bilasizmi, yana bir voqeani eshitganman. Ular yashayotgan paytlarida yonlaridagi qo'shnilarning hovlilariga daraxtlar, ko'chatlar olib kelib ekarkanlar. A nima qilasan har bir hovliga ekib deb so'rashganda, mana qo'shnilarim bolalari shu daraxt katta bo'lganda shuni mevasini iste'mol qilishadi degan ekanlar. Mana shunday qo'shnilardan biri, mana bu yerda kichkinagina qiz o'tiribdilar. Ismingiz nima edi, singlim? Mening ismim Zarina. Zarinaxon, siz bugun nima tayyorlab keldingiz? O'tkir akam haqida nimalarni gapirib berishingiz mumkin? O'tkir dodajonim bilan o'tgan o'sha uyimiz yonida bitta katta daraxtzor bo'lgan bog' bor. O'sha yerda menga o'tirib, ertaklar aytib berardilar. Meni rosa yaxshi ko'rardilar. Har doim uylarga chiqsam, bittadan kitob sovg'a qilardilar menga. Keyin bir kuni kichkina kitob sovg'a qiluvdilar, o'shani yostig'imga tegiga qo'yib, birga o'sha kitob bilan uxlab, keyin birga o'sha kitob bilan ko'chaga chiqib, o'sha kitobni o'qiyotgandek bo'lib o'tirardim. Bir kuni ko'chaga chiqdimmi, uydami yo'qotib qo'ydim. O'shanda rosa yig'lagan ekanman. Oyim o'shanga o'xshagan rasmsiz kitob bergan ekanlar. O'shanda men, "Yo'q, bunda dodajonning rasmi yo'q. Menga dodajonning rasmi bor kitob kerak" deb yig'lagan ekanman. Demak, o'tkir ekan shu bolalarni juda yaxshi ko'rgan ekanlar, o'zini sizlarni bir navaradek ko'rgan ekanlar, sizlar ularni mana dodajon deb yurgan ekansizlar. Ancha-muncha chiroyli she'rlar ham bag'ishlagan bo'lsalar kerak, she'rlar taqdim qilgan bo'lishlari mumkin. Sen bizaga hozir qaysi bir she'r aytib bermoqchisan? O'tkir dodajonimga atab she'r yozganman. O'shani sizlarga eshitamiz. Taqdim etaman. O'zing yozganmisan? Eshitamiz, eshitamiz. Jajji qo'limdan tutib, sayr qilgani chiqqan, adabiyotga mehrimni o'tkir dodajon sochgan, ijod qilish yo'lini menga chuqur o'rgatgan. Yaxshi niyatlar ila menday bo'lsin deganlar. Ilk bor boshimni silab, menga mehr qo'yganlar. Menday bolajonlarni juda yaxshi ko'rganlar. Hatto betoblik chog'i meni erkalaganlar. Turli ertaklar aytib, ko'nglimni shod qilganlar. Savollarim ularni juda qiziqtirardi. Onajonimdan har gal hol ahvolim so'rardi. Hayot dodamni mendan uzoqqa olib ketdi. Biroq dodamning nomi abadiylikka yetdi. Bebaho asarlari kitobxonlar qo'lda. O'tkir Hoshimov nomi butun dunyo tilda. Ko'p yasha qizim. Omad, omad senga. Zarinaxon, ming rahmat senga, ijodingga ijod qo'shilsin. Barakalla, barakalla. Ayajon, mana hozir Zarinaxon chiroyli bir she'r ijro etdilar. Bu o'tkir akam mana shu bolaligi bo'lgan munosabatdan darak beruvchi bir ajoyib bir hodisalardir. Mana yoningizda mana shu kitob turgan ekan. Shu kitob tarixi haqida gapirib bersangiz, bizning nazarimizda shu o'tkir akam mana shu bolaligi, yosh bolaligi mana shu ajoyib bir kitoblarni ko'p taqdim etgan ekanlar. Shu haqida gapirib bersangiz. O'tkir kech bolalarning kitobxon bo'lishini juda istar edilar. Bolalar uchun juda ko'plab kitoblar chiqqan, yalpi somsa, xazonchinak, chana, Bahodir nega yig'layapti, Shohruxning topishmoqlari kabi juda ko'plab kitoblar chiqqan. Ana shu kitoblarni mahalla bolalariga dastxat yozib tarqatardilar. Zoraki shularni ichidan bironta bir ijodkor chiqib menga shogird bo'lsa deb umid qilardilar. Mana umidlari Zarinada chiqyapti. Zarina juda ko'plab she'rlar yozganman, xabarim bor, ko'raman. Shu kitoblarni bolalar juda asrab yurishadi. Ko'pchilik siz yozib bering, kitoblar chiqdimi deb o'sha bolalar katta bo'lib qoldi, ular oldimga kelishadi kitoblarni so'rab. Nima qilishadi? Endi men bir ikki ishni ko'rasiz, 84-yil haqida gapirdinglar. 84-yilda bu kitob chiqqan edi. Aslida bu kitobni yaratilish tarixi juda qiziq bo'lgan.
82 yılda Pitundagi dam olgani bordikdi. O'sha yerda yozuvchilar uyidan bizga xona ajratib berishdi. Borishlar bilan yozuvchi o'rnilardan turmasdan bir 10 kungacha kecha kunduz ishladilar. Bir kuni kirsam, bir 200 betcha yozilgan qo'l yozmani yirtib tashlayaptilar. Hay-haylashimga qaramasdan deyarli hammasi yirtilib bo'ldi. Nima qilyapsiz desam, bo'lmayapti, xom, bo'lmaydi dedilar. Olib chiqqanda yoqib tashladi dedilar. Bunda olib yig'ib olib, nima qilib soqigan varaqlariga qarasam, binoida asar. Sarlavhasiga ko'zim tushdi, ertaga ko'z. Olib chiqdim, qarab turibdilar, jahl bilan chiqib yoqdim. Pastga tushib. Haligi qo'l yozma yo'qolib ketdi. Bir ikkita betini sekin bekitib olib qo'ydim esdaligi uchun. Hozir uyda saqlanadi u. Oradan 2 yil o'tdi. 84-yil yilda mana shu ikki eshik orasi romani e'lon qilindi. Shuni o'qib berayotganlarida o'sha bergan savolimga javob oldim. Voqealar tizmasi, voqealar rivoji u janrni ko'tarmas ekan. Bu yerda bu asarda inson va urush degan abadiy muammo tahlil qilingan. Urush faqat jangohda emas. Mamlakat ichkarisidagi odamlarning umriga zomin bo'lmadi, balki undan keyingi tug'ilgan bolalar avlod taqdiriga ham o'zining ta'sirini o'tkazganligini yozganlar. Va asar oxiriga agar ahamiyat bergan bo'lsanglar, quyosh nomidan urushni naqadar ofat ekanligi haqida fikr berganlar, balki bu yozuvchining orzusidir. Hamma butun dunyo xalqlariga murojaati bo'lishi mumkin. Quyosh gapi deyapti. Azgina o'sha joyni o'qib bergin, meni ko'zingdagim yo'q. Quyosh har kuni uyg'ongan zahoti jilmayib boqadi-yu, unsiz xitob qiladi. Bir kiprik qoqqulik, qoqqulik qisqagina umringizda tinch totuv yashasalaringiz bo'lmaydimi? Goh non talashasizlar, goh shon. Goh makon talashasizlar, goh iymon. Axir hammangiz insonsiz-ku. Hammangiz mening bolalarimsiz-ku. Men sizlarning otangizman-ku. Bir-birlaring bilan qirpichoq bo'laverishlaringni ko'rib charchab ketdim-ku. Yetar axir, yetar bolajonlarim. O'z onangizni yer kurrasini adoyi tamom qilib tinchimoqchimisiz? Onangiz shu umidda tuqqanmidi sizni? Shu niyatda ko'tarib yuribdimi ko'ksida? Quyosh har kuni shunday deb iltijo qiladi. Rahmat. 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 Ko'p yashang, ayajon. Boringizga shukr, umringiz uzoq bo'lsin. Mana shu 1984 yili demak chop etilgan ekan bu asar. Keshik orasi biz bilamizki, mana yaqindagina 2017 yili o'tkazilgan so'rovnomada, ya'ni eng ko'p yoshlar o'rtasida, yoshlar, ayniqsa yoshlar o'rtasida eng ko'p o'qiladigan badiiy adabiyot haqida so'rovnomada mana shu kitob Keshik orasi shu yoshlarimiz ichida eng birinchi o'ringa sazovor bo'lgan ekan. Demak, bu kitob mana hozir ham hammamiz uchun qiziqarli, hammamiz o'qiydigan kitobga aylanib borgan. Sizga ming rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Rana opa, kirakam juda ko'p asarlar yozganlar, ajoyib asarlar yozganlar. Shu o'rinda yana bir yodga olish muhim deb bilamanki, Bahor qaytmaydi deb ajoyib bir asar yozganlar. Televizion spektakl qo'yilgan, ekran yuzini ko'rgan. Bugungi mana davramizda hozir mana ajoyib san'atkorimiz Hoji Akbar aka Hamidov bilan tashrif buyurgan ekanlar. Keling, ularni ham bir esdaliklar bilan o'rtoqlashsak. Hoji Akbar aka, mana shu demak spektaklda siz ketmoqdaman degan ashulani ijro etgansiz. Bu ashula ham juda davom etgan. Bu ashula hammamiz uchun eng sevimli taronalarimizdan biri bo'lib qolgan. Ketmoqdaman degan ashula bor. She'r bor asar ichida. Asar ichida. Lekin biror joyda palonchi muallif, she'r avtori palonchi degan gap yo'q ichida. Keyin men aytdim. Bu o'tkir aka, siz shoir emassiz. Bu qanaqa yozilgan bu? Desam, keyin aytdilarki, men asarni voqeasini al kitob chiqmasdan oldin, yozilmasdan oldin asari haqida gapirib berganman Abdullaga.
oribga. Unga rosa tushuntirdi. Keyin u Abdullaga bir necha variant qilib yozib berdilar. Mana shu kitobga kirganing eng oxirgi variantiga deb. Keyin men yetdim. She'ri nusxa qildimda ko'p odamlarga tarqatdim o'sha davrdagi yosh ashurachilarga. Menga ular yozib bergani birortasi ham yoqmadi. Etilgan ashular. O'sha asarni ruhiga to'g'ri kelmadi. Ashur yaxshidir balki, lekin asarni ruhiga to'g'ri kelmadi. Keyin O'tkirjonning oldiga bordim uyga. Shunaqa men to'g'ri aytdim, men kimga beramiz buni? Sab, ya o'zimizning mahallada bor o'qochi bor Hamid deb. Fard Umarov shogirdi. Abu buni etib yuribdi o'zi dedi. Faxriddin aka ham shogirdlari. Ha. Etib yuribdi buni. Deken darov qidirib topdim bu odamni. Keyin qarasam olib keldilar bu yog'i o'zlaridan. O'tkir akamlarni Bahor qaytmaydi asarlarini 1969-yilda Sharq Yulduz jurnalida o'qiganman. Har oy, demak, har oy sonida chiqqanda shunda o'qib qarasam ichida Ketmoqtaman g'azali turibdi. Kimni keligini asar kimni she'r ekanligidan xabarim yo'q, lekin menga juda yoqib qoldi. 70-yilda shunga kuy bassalaganman, hozirgi ijro etayotgan kuyim. Demak, bir kam 50 yil bo'pti. Necha yoshda edingiz? 21 yoshda edim. 21 yoshda edim. Men shunda kuy bassalaganman. Keyin akamlar oradan 1 yil o'tgandan keyin Murabbas akam chaqirib, shunaqa ekandilar. Qisqasi, ana o'shanda, demak, juda yaxshi muvaffaqiyatli chiqqan shekilli hozirgacha shuni qayerga borsa, qaysi joy, qanaqa auditoriyada bo'lmay shuni ijro etaman. Qo'limizdan kelgancha ish qilib hammaga ma'qul qilib qo'ygan shekilli men bugun ham shu qo'shuv bilan O'tkir akamlarni bir hammanglar bilan birgalikda eslasak, maylimi? Bajon. Yaxshi bo'ladi. Bajon edi. Yaxshi qavli dilbarim dilda kadar ketmoqtaman Yaxshi qavli dilbarim dilda kadar ketmoqtaman Ishq aroyin xolim zir zabar ketmoqtaman Na ishon uchun na qavon uchun na ko'ngildan ochmagan barchasidan Bukun yo'qdir samar ketmoqtaman Barchasidan bukun yo'qdir samar ketmoqtaman Men qiyosh yuzlim yedib tun kechalar berdim yurak Men qiyosh yuzlim yedib tun kechalar berdim yurak Oqibat otkanda tong qondir jigar ketmoqtaman Oqibat otkanda tong qondir jigar ketmoqtaman Necha kunlar o'tdi lekin Holimni bir so'rmadim
ahiride halis rep kilsen meger kitmaktan kelganide dediler ki kaun zarar kelganide dediler ki kaun zarar ketmagimde oxir ayt bor zarar ketmoqtaman na ishon uchun aqlon uchun na ko'ngildan ochmagib na ishon uchun aqlon uchun na ko'ngildan ochmagib barchasidan ushbu kun yo'qdir samar ketmoqtaman barchasidan ushbu kun yo'qdir samar rahmat. Rana opa, bilasizmi, ayniqsa hozirgi yoshlarimiz mana shu metrodan foydalangan mahalda chiroyli-chiroyli bekatlarda bo'lganida mana shu chiroyli-chiroyli tasvirlarni ko'rganda ko'pchilik, ko'pchilik bilmaydiki, bu muallif kim? Bu rasmlarni kim chizgan? Ayniqsa Alisher Navoiy nomidagi bekatni tilga olamiz. Nima uchun o'sha bekatni tilga olishimiz sababi? 1984-yili O'zbekiston xalq rassomi Chingiz Ahmarov o'zlarining yuksak mahoratlari bilan mana shu bekatni bezaganlar. Bilasizmi, biz ishga keta turib, yo qaytib turib, charchagan hollarimizda, asablarimiz buzilgan holda mana shu firuza ranglarni ko'rib, o'zimizdan beixtiyor qandaydir dam olishni boshlaymiz. Charchoqlarimiz o'zidan o'zi chiqib ketadi. Rana opa aytmoqchiliki, biz ishdan qaytayotganimiz deganlari o'sha televizion markaz joylashgan o'sha nuqta, ya'ni Paxtakor metrosi hamda unga tutashgan Navoiy bekati, metro bekati o'sha joylashgan. Men yana sizlarga shuni ma'lum qilmoqchimanki, o'zim men Tinchlik bekatida yashaganman, ko'p 5-6 yil yashaganman va mana bordi keldim mana shu Navoiy bekatidan bog'liq. Endi bu ajoyib rasmlarni Chingiz Ahmarov O'zbekiston xalq rassomi Chingiz Ahmarov o'zlari bezaganlar. Mana shu davramizda hozir ularni mana shu demak do'stlari, tengdoshlari mana tashrif buyurishgan ekan, keling shularni suhbatidan bahramand bo'lsak. Marhamat azizlar. Navoiy dahosiga qo'l urgan olimlardan, ijodkorlardan, rassomlardan birinchilar qatorida Chingiz Ahmarov domlamiz turadilar. Nega deganda u kishi uzoq 1948-yili Alisher Navoiy nomidagi opera balet teatrini bezatganlar. O'sha Navoiyni buyuk asarlariga, o'sha dostonlariga birinchilar qatorida juda ham katta bir bilim o'ziga yarasha salohiyat bilan yondashib, o'sha davrda eng katta davlat mukofoti sovrindori bo'lganlar. Mana oradan shuncha yil o'tib, mana 84-yilda tag'im odam zero butun umr Navo o'zlari turmush tarzlari bilan, yurish-turishlari bilan, ko'rinishlari bilan, kiyinishlari bilan, qadam bosishlari bilan Navoiyni eslatardilar. Men bir narsani sezdimki, Navoiy dahosiga yondashgan inson, jiddiy yondashgan inson o'zi ham Navoiyni eslatib yuboradigan bir hollar bo'lib o'tar ekan. Ustozimiz xuddi shunaqa barcha bir ijodkorlarni orasida bir Navoiy sifat ko'rinishga ega bo'lgan juda go'zal bir inson edilar. O'sha 84-yilda ham mana o'sha Navoiy bekatini metrosini
chizdilar bir shogirdlari bilan Shoymurodov degan bir haykaltarosh akamiz bor shular bilan birgalikda nima Chingiz akaning eskizlari bo'yicha shu bezatildi albatta mani nazarimda juda ham go'zal chiqdi men mana vafot etishlar etgan davrlarda kunlari mana Chingiz akaning eng sodiq shogirdlari bilan ismi bilan ham Sodiqjon do'stimiz qo'ng'iroq qilib ustoz olamdan o'tib qoldilar deb g'izillab o'sha Kafana va Titova ko'chasiga borib 3-chi qavatga uylariga chopib kirib qarasam o'rinlarida xuddi uxlayotgandek yotibdilar. Yonlarida bir ayol, bir o'rta yoshli ayol boshini egib o'tiribdi. Endi men bejiz Navoiyga o'xshatmadim. Navoiyni ham turmush o'rtoqlari bo'lmagan, Chingiz akada ham ilgari bo'lgan, lekin nima qilib vafot etib ketganlar Shamsiroy Hasanova degan ko'zi ko'ringan rassom bo'lganlar u kishi. Bu ayolni tanimadim. Bir pas turib, u odam boshini egib o'tirib, keyin saldan keyin boshlarini ko'tarishsalar, bu g'oyibdan O'zbekiston xalq shoirasi Zulfiya ekanlar. Zulfiya opa birinchilar qatori shu ustoz bilan xayrlashishga tashrif buyurgan ekanlar. Zero buni o'zi yarasha sababi bor. Asrlar davomida deylik rassom va model, rassom va qahramon degan bir tushuncha bor. Bu bejiz rassom qahramonni dabdurustdan to'satdan tanlamaydi. Bu ikkita buyuk ziyoli gaplashadigan gaplari bo'lgan, o'zaro suhbat go'zal murakkab suhbatlari bo'lgan haqiqiy ziyolilar bo'lishgan va Chingiz aka nima Zulfiya opani bir nechta juda ham go'zal portretlarni ham chizganlar. Men nazarimda o'sha televideniyada xabar berilgandan keyin bizadan ham shogirdlardan ham oldin Zulfiya opa tashrif buyurib shu vidolashuvga kelgan joylari bo'lgan ekan. Kamina o'zimni hayotim bilan bog'liq 3-ta roman yozdim. Shu 3-chi romanda ziyolilar bazmi deb nomlangan romanni juda ham katta bir bobi qismi ustozimiz Chingiz akaga bag'ishlangan. Shu kecha kunduz nashrdan chiqib qolish xavfi bor. Men o'ylaymanki, Chingiz aka haqida shu kitobni o'qib, juda ham uzoqqa eltuvchi fikrlarni o'ziga kashf etsa ajab emas degan bir umiddaman. Mana Sodiqjonga marhamat, so'zni bersam, bu kishi haqiqiy Sodiq, o'sha romanda Sodiqjonning obrazi bor. U kishini ismlarini ham o'zgartirgim kelmadi. Ustozga vafodorlik bo'yicha bu kishidan namuna olsa bo'ladigan bir darajada haqiqiy shogird. Institutimiz Teatralniy xudoistin institut. Butun respublikadan, boshqa respublikalardan kelgan talabalar bilim olardi. O'rta Osiyoda yagona institut, san'at instituti. Hamma respublikalardan kelib o'qishardi. Hatto Kavkaz tomonlardan ham Osetinlar, Ozarbayjonlar kelib o'qirdi bizning institutda. Har bir kelgan o'sha o'qishga kelgan bola iloji boricha Chingiz akadan ko'proq maslahat olib, ustaxonalariga kelib, anaqa ishlarini ko'rsatib, men palon rassomdan salom olib keldim deb, agarda Ozarbayjon bo'lsa, To'g'rul Narman To'g'ruldan salom olib keldim deb, bu yerda turkmanlar kelardi, Izzat Qilichovdan salom olib keldim deb. O'sha 84-yinchi yillari mana o'sha metroni ishlagan yillari Ahmad aka Shoymurodov o'sha relyefiga yordam berdi. Avtorligi Chingiz akam, o'zlari hamma eskizlari Chingiz akamda. O'sha yili magazinga kirdik Chingiz akam bilan juda ko'p yurardik. Bir rus rassomi chopib kelib Chingiz akam tanib ko'rishdi. Ko'rishgandan keyin Chingiz akam salom alaykum qildilar-da, nima qilib turibsan bu yerda sen? Nima kamchiliksa, men palto olmoqchi edim, shu pul yetmay qoldi. Qancha pul kerak edim, shunday yonlardan pulni chiqarsin. Yo'q, yo'q, Chingiz aka hozir xotinim ketdi pulga, hozir olib keladi. Rahmat, rahmat deb qoldi-da haligi. O'ylamasdan turib shunda. Ha. Chingiz aka juda ham saxiy inson edilar. Hattoki meni o'zim 80-yinchi yil Buxoroda Ibn Sinoning 1000 yillik yubileyida men Afshonada muzeyda ishladim, Chingiz akam Buxoroda ishladilar-da, keyin ular oxirroq ishi tugatib
Mana xabar olgani keldilar, bo'lmasa yoshlari katta odam 30 km narda turadi, Afshona qishloq. O'sha yerda ishlayotsak, orqadan bir juda ham bir priyatni bir juda ham bir mayin dovush eshitildi. Xormang degan dovush eshitildi. Qarasam Chingiz akam turibdilar, qo'llarida ikkita karobka kraska ushlab olganlar. O'sha ishlarini Buxoroda bitirib, qoyanohoyat Sodoga shu kraska yetmay qoladi. Olib boraylik deb olib kelib kuni bilan o'sha yerda bo'lib maslahatlar berdilar, anna qildilar, keyin juda ham xursand bo'lib ketdilar. Bunaqa voqealar juda ko'p bo'lgan. O'sha paytda mana Buxoroda ishlab yurgan yilimiz o'zlari 120 so'm o'sha paytda pensiya oladilar. O'sha olgan pensiyalarni 100 so'mini Buxoroga qaratib jo'natardilar pochta orqali. Keyin ishni qabul qilgani yana o'zlari birga keldilar-da, haligi joyda Sodiq men senga 100 so'm pul yubordim, oldingmi dedilar. Men aytdim, qanaqa pul desam. Keyin Buxoro hokimi eshitib turgan ekan, nima to'g'risida gapiryapsizlar deb aytdim. Chingiz aka domlamiz shu qiynalib qolgandir deb o'zlarini pensiyalarini 100 so'm yubordilar Buxoroga desam. Kuldi-da, pochtani endi quryapmiz bizlar. Pul kelsa o'zim olib kelib beraman, ishlayveringlar. Bu vaqtni o'tkazmanglar deb haligi joyda gapirdi hokim. Shunaqangi bir sahiy inson edilar. Hech bir mashina eshu taqillab qolsa, men o'zim ochaman deb chiqardilar. Ochib chiqdi, ochdilar, eshikni kirdilar, bir narsa olib chiqib ketdilar, keyin yana kirdilar. Ana galdiroblarni ochib, bitta ko'ynakni oldilar. Chiqib ketdilar. Ha, Chingiz aka, tinchlikmi? Nima gap desam? Ha, bir odam, yoshi katta ayol sadaqa so'rab kelgan edi. Pul olib chiqib bersam, erimga biror bir kiyim bo'lsa, kiyimingizdan bersangiz yaxshi bo'lar edi. Shuni bitta ko'ynaklarni oldilar-da, olib chiqib berdilar. Shunaqangi bir sahiy inson edilar-da. Shu paytgacha butun bizani respublikadagi katta yoshdagi xudojinlar hurmat qilib eski olishadi. Boshqa respublikadagi xudojinlar ham mana shu paytgacha ustoz deb eslab yurishadi. Juda ham bir sahiy, mehribon inson edilar. Sahiy, bag'ri keng, ufqi keng inson bo'lgan ekanda, endi haligi haligi 100 so'm pulni taqdiri nima bo'ldi, shuni bilmay qoldim. Taqdiri o'tdi, men bilan birga yana temir sodirlab ishlayotgan edi. Men aytdim, temir men tugatib qoldim ishim. Menga 50 so'm yetadi, 50 so'm desam, o'zing olgin. Unga 50 so'm tashlab. Siz ham sahiy ekansiz. Juda ham ustozga o'xshagan. Sahiy inson. Shogird ekansiz. Asha mana Chingiz aka ijodkor o'tgandan keyin ko'pini umri tugaydi haligi joyda. Chingiz akamni ijodlari shu qadar zo'rligidan mana o'tib ketganlardan keyin Moskvada bitta kitoblari chiqdi. Juda ham katta kitob. Ildar Galiyev degan bir mecenat odam kelib, shu Chingiz aka to'g'risida kitob chiqaroqchiman. Qo'lingizdan kelgancha yordam bering dedi. Lekin dedi, men bu yerda chiqqan kitoblardan foydalanish niyatim yo'q. U yerda pechatda chiqmagan ishlarni bizga topib berasiz deb turib oldi. Keyin muzeylardan, chasni ali shaxsiy anaqalardan ishlar yig'ib turib, Moskvada juda ham bir ajoyib kitob chiqardik. Nigora Ahmedova yozdi. Chingiz akam haqiqatdan ham o'zlari bir o'ta darajada ziyoli inson ekanlar, mana hozir gapirib o'tildi ko'p. Nimalar bilandir shu Olimxo'jayevga ham o'xshab ketadilar. Olimxo'jayev ham o'z davrining ziyoli bir insonlardan bo'lib o'tgan ekanlar. Qanaqadir chehralarida bir o'xshash tomonlari bor-a. Hamma ziyolilarga xos bo'lgan bir qanaqadir bir chizgilar bor ekan-da. Ijodlarida ham anaqa Tamara xonimni juda ko'p ishlaganlar, Mukarrama xonimni Shukur Burxonovni o'sha anaqa Shohidiyev rolida tasvirlaganlar. Keyin Tamara xonim juda ko'p Chingiz akani eslab etardiki, ko'p ijodkorlar meni qiynab rasmimni chizardi, o'tkazib qo'yib majburlab. Chingiz aka hech qachon meni majburlab o'tkazmasdan shundoq meni obrazimni chizib berardilar. Juda ko'p chizganlar deb minnatdorchilik bildirardi. Rahmat, rahmat Sodiq aka. Chingiz akani eslamay bo'lmaydi-da hozirgi paytda. Chunki men haligi Sankt-Peterburgda haykaltaroshlik akademiyasini bitirib kelganimda birinchi marta Chingiz aka bilan 82-yil tanishgan bo'lsam, o'sha yildan beri biz xuddi ota boladay bo'lib qoldik-da. Menga birinchi marta 84-yillari Zulfiya opani tanishtirgan.
adam. Şaira Zülfiye Paşa'nı. Kim bir gün biz öylece bana Galiboy Kupalan oldum, Sunda oldum ötetkenimde Navoi Tiyatrı'nı oldu tohtatıp beni yapırdı. Öşe 83. yıl, 84. yıl bugün vakıya bana dedi Navoi Tiyatrı'nı içi de ben işleyen işlerim dedi. Kim bana dedi arkitektör Şusif şunda bir vakıyanı aitip verdi. Şusif dedi salarda bana tepede kupalalardım da gümbazlardı korsatıp şurada figuralar bu iş gerekirdi. Şusif aitken de eğer kaçan ki salarda Özbekistan'da bir yakşıra bir haykel taraş payda bulsa uşağın urnunu almıştır asla. Degen de kim manyak korsatıp aitdi bana endi payda buldun sen. Bana endi bunun urnuna figura koyuş gerek, şakil koyuş gerek dese kim Çingiz'deki yanı bitten asana aitip koydu. Yendi dedi bu yerine haykel koyup bulmaydı. Nimege degen de yendi hazır şaraytan özgerdi adamlarım uşa nimege kupalagi mınday gümbazge örgenip koyan. Çönüküp koyan. Şunun için bunlar sarardı kılıp bulmaydı deyip kim biz bana 84. yılda hazır yesli yapmış da öşe yılı 1. Mart'ta kitabı çıktı da öşen redaksiyasına bağırıp durup 1. kitabı çıkkanda öşenin redakteri utkılıp yürardık da ilk olmuş. Beni o barardı redaksiyaya çıkarıp tekşirip kurardık da burada. Kim 84. yıl eğer metro işlengen ayı ben bize Әлгіге кеті өдім да, Ригеге, Дзинтерге юарды да, мен әлгі рассомлар нұмасы, үйге, үйішмасы. Өшенде, мен қайтып кегенімді, Чингизеке Навайы метросыны ішлады да, бірге. Ахмат әке, Шаймұрады бұны. А мен бұзы бірге ішләшіміз керек еді бұ метроны. Өнде қолды да, мен кәйтті, Olmasa dedi, bu devlet topçılığı ispatı da bugün de, ben metro biruniydi, işte ben ettim, buptu dedim de. Metro, öse Navay'dan kinki, öse Bekat'tan Tinçlik, Çorsu, ahırkısı, ahırkısı, ahırkısı Tinçlik. Tinçlik'ten kin biruni. Onun benim avtarımın. Çingiz Aka'dan kin, ben işleyeyim ben de bana, hazır Navay metrosu. Tükagandan keyin oxiriga borganda Miruni bilan men tugatganman. Ularning tavsiyalari bilan. Ha. Tavsiyasi bilan keyin bu tomonda biz bitta kombinatda ishlardik-da. O'sha paytda o'shani men haligi nima qilib o'sha devorlarini hamma bezaklarini men qilganman-da Miruni metro. Bilasizmi, ma'lumotlaringiz uchun juda katta rahmat. Chunki bu inson endi Chingiz aka-daka inson. O'ylaymanki, butun xalqimizga, madaniyatimizga, san'atimizga qolgan, qoldirib ketgan meroslari takrorlanmas. Biz yoshligimizdan bilamiz, yoshligimizdan ko'rib kelganmiz, xohlardikki hozirgi yoshlar ham xuddi mana shunday munosabatda bo'lsa. Rahmat sizlarga kelganingiz. Rahmat. Endi Alisher, ko'rsatuvimizni davom ettirsak-da, haligi yoshlik muhabbat mavzusiga yana bir bor nazar tashlasak. Juda yaxshi bo'lardi. Bilasiz, men hozir ko'rib turibman, bizning hurmatli respublikada xizmat ko'rsatgan artist Kumush Razzoqova, respublikada xizmat ko'rsatgan artist Rano Zokirova va boshqalar o'tirishibdi, tashrif buyurishgan. Shularga hozir so'z bersak, mana shu film haqida gapirsak, Vodillik kelin. Vodillik kelin. Filmi demak 1984-yili ekran yuzini ko'rgan ekan, juda mashhur bo'lib ketgan bir pasta. O'sha filmda qatnashganlar, shu ijro etgan qo'shiqni ijro etganlar, rolini ijro etganlar ertasiga uyg'onganda juda bir taniqli, juda popular bir san'atkorlarga. Ranoxon, o'sha yili 18 ga to'lganmidingiz? Yo'q, hali. Bu hayotingizda birinchi film bo'lgan. İlk filmim Ali Hamrayev ustozim bo'lganlar, xoreografiya bo'lim yurtida o'qib yurgan talabalik davrimda Ranopa
18 dediniz? Yok. U paytda 14 yoshli talabali davrida o'qib yurgan xoreografiya bilim yurtining talabasi bo'lganman va Ali Hamrayev xoreografiya bilim yurtiga kirib meni ko'rib va o'zlarining filmlariga taklif qilganlar. Bilishimcha Vodillik kelin deb nomlangan kinoga ssenariy ancha yil avval yozilib va qayerlardadir, balki chang bosib yotganamdir. Shunda lekin meni ko'rib qolib topdim deb asal roliga taklif qilganlar va mana shu eng katta ilk rolim o'sha Vodillik kelinga bo'lgan. Endi 14 yoshli qizaloq ilk bor ustozlar davrida syomkada qatnashganman. Bizning sevimli san'atkorlarimiz Oybarchin Bakirova, Baxtiyor Ixtiyorov dadam o'ynaganlar, rahmatli bo'lgan Husan Sharipov, Ergash Karimov, Fotim Rajametov va partnyorim Yodgori ijro etgan Furqat Fayziyev. Nihoyatda Alakat tarafdan juda maromga yetkazgan ansambl sostavini yiqqanlar. Men endi hech kim emasman, kino nimaligini bilmayman, kamera nimaligini bilmayman. Atrofimdagi san'atkor ustozlarimga qarab, ulardan ilhomlanib, qo'ldan kelguncha rollarimni ijro etganman. Shu o'zi jarayoni nihoyatda bayramona kayfiyatda bo'lardi. Vodiyda syomkalarimiz bo'lgan, Namanganda Chust viloyatida bo'lgan bo'lsa, har bir kunimiz bayramona kayfiyatda, chunki kamida 7-8 ta katta mashinalar birin-ketin сопровождение bo'lab ketardik syomkaga. Ranoxon, mana shu film sizga sabab bo'lganmi kasbni tanlashda? Aynan mana shu film sabab bo'lgan. Chunki agar shu film bo'lmaganda balki men balerina bo'lar bo'lgan bo'larmidim, chunki o'sha davrda balet bo'limida o'qiganman-da. Bu filmni taqdimotida afsuski o'zim qatnashmaganman. Shu paytda Toji filmga syomka jarayonida qatnashib yurganimda taqdimoti bo'lib o'tgan va onam bilan bog'langanimda qizim filmi namoyish etildi va adashmasam kinolarimizdan birin-ketin kelinlar qo'zg'oloni va Vodillik kelin ilk bor o'zbek tilida kinoteatrda namoyish etilgan va xalq sog'inch bilan aynan o'zbek tilida namoyish etilganligi bo'lsam bu rejissyorlarimizning yutuqlaridan biri bo'lgan. Qolaversa hanuzgacha yashab kelayotgan mana sen ketarsan qo'shig'ini maromiga yetkazib ijro etgan Ko'misha bo'ladilar. O'shanda men ilk bor bularni ko'rganimda ulardan nima desamki to'lqinlanib, endi unda 3 ta qiz bo'lib chiqishardi, Sado deb nomlangan guruh bo'lgan edi. O'shanda bular Vodiyga tashrif buyurishgandi va ilk bor rahmatli Botir Zokirov ham shu bir necha soatga kelib ketgandilar sayilga va peshin paytida alikayotganlarki, Botir aka, yoningizda o'tirgan qizimiz ham ismlari Rano Zokirova va dadalarni ismlari ham Botir degan. Bitta duo qilgin deganlarda shunda rahmatli Botir aka chiroyli qo'llarini ko'tarib duo qilganlar. O'shanda balki o'sha soniyada niyatlari mustajob bo'lib, ozmi ko'pmi mana shu san'at yo'lida muxlislarga sazovor bo'ldim va bu yerda avvalambor gapirib o'tganimdek buyuk insonlarning mehnati, sevimli san'atkorlarimiz jalb qilingan va qolaversa maromiga yetkazib ijro etgan mana shu hozir monitorda ketayotgan sen ketarsan qo'shig'i hanuzgacha yangrab ketyapti. Bir sekund men bo'lmoqchiman. Rus tilida ketyapti, rus tilida aytyapsiz u yoqda. Lekin tarjimon qilinganda bu qo'shiqni o'zbek tiliga men tarjimasini aytganman, chunki film o'zi rus tilida olingan edi. Butun chunki sobiq Sovet respublikalarida ko'rsatiladigan film bo'lishi kerak edi. O'shaning uchun rus tilida olingan. Mana hozir qarasangiz ham, lablaringizga mundoq qarasangiz, rus tilida "Pomni menya" deb aytyapsiz o'sha yerda. Lekin o'sha parallelni film musiqasini yozilganda Yalla ansambli o'sha studiyamizda, melodiya studiyamizda Yalla ansambli Forux Zokirov xalq artisti ular musiqasini bastalaganlar. Mana shu film uchun 4-5 ta qo'shig'i bor ichida. Shu qo'shiqlarni so'zlarini Ilya Reznik yozganlar, Rossiyaning shoiri. Tarjimasini esa Yodgor Abidov tarjima qilganlar, o'zimiz shumiz. Lekin qo'shiqni rus tilidagi qo'shiq variantlarini Nargiza Zokirova aytganlar. O'shanda menga
Ali aka aytganlar, Ali Hamrayev aytganlar, men seni ovozing ham balandligini bilganimda men Nargizani chaqirmasdim, chunki Nargizani yoshi siz bilan teng edi o'sha paytda. O'sha endi tengdosh bo'lganingiz uchun ovozlaringiz ham to'g'ri keladi deb shunaqa deb o'ylagan ekanlar. O'shaning uchun rus tilida ham, men rus tilida ham aytib berishim mumkin edi o'sha paytda. Rus tili degani Nargiza Zakirova aytganlar, o'zbek tili degani ularni onalari Luiza Zakirova ijro etishlari kerak edi. Lekin bir kuni menga telefon qilib Luiza opa o'zlari aytdilar, kumush kelgin studiyaga mana o'zbek tilidagi variantlarni men qolipiga sola olmayman dedilar. So'zlari rus tilidagi so'zlari o'zbek tiliga tarjima qilinganda ozgina uzunroq bo'lib qolgan ekan. O'shaning uchun men Yodgor aka o'zim murojaat qildim. Yodgor aka mana shunaqa uzunroq bo'lib qolgan ekan. Mayli, men ozgina u yoq-buyoqni olib tashasam senga qanaqa qulay bo'lsa shunaqa qilgin deb ruxsat berganlar. O'shaning uchun u yoq bu yog'ini men to'g'irlaganman. O'shaning uchun kelgusida menimcha o'zbek tiliga tarjima qilinganda bu qo'shiqlarning ma'nosi ham chuqurlashib ketgan. Mana 35-36 yil bo'ldi. 35 yil. Hanuzgacha bu qo'shiqlarning hayoti bor. Hanuzgacha qayerga bormasam shu qo'shiqlarni so'rashadi. Unutma, meni qo'shig'i hali ham yashayapti. Biz guvohmiz. Men aytmasam ham yoshlar hozir ko'targan olgan, bu yoshlar ham har bittani coverlarga borib turaman, mana shu qo'shiqni ijro etishadi, chiroyli etishadi. Men juda ham xursandman, chunki qo'shiqlar yashash kerak. Bizdan keyin ham biz ijro etmasak ham ular yashaydi, umr boqiy bo'ladi. Rahmat. Ali Hamrayevga rahmat. Kumushxon, navbat sizga. Qo'shiq bilan jon deb mana shu qo'shiqni bugun ijro etaman. Yana bir bor o'sha vaqtga, o'sha 84-yil. Yana bir narsani aytmoqchiman. Bu men uchun, meni ijodimda o'sha Sado ansamblida ishlab yurgan paytimda bu meni yakkaxon xonanda bo'lib ijro etgan qo'shig'im, birinchi qo'shig'im. Bilasizmi, men sizga yana bir narsani aytmoqchiman, Kumushxon. Masalan, men faxrlanaman siz bilan. Bilasizmi nimaga? Siz O'zbekistonning sevimli qizisiz. Siz bizni respublikamizni tark etmadingiz, hech qayerga ketib qolmadingiz. Shuning uchun siz faxrlanasiz, men ham faxrlanaman. Nega deyim? Biz Alisher bilan bitta klassda o'qiganmiz. Biz sinfda o'qiganmiz, biz sinfdosh bo'lganmiz. Endi men aytadigan gapim ko'p. Хочу сказать о том, что это было, наверное, самое замечательное время в истории узбекской эстрады, потому что действительно много корифеев, такой как Юнус Тураев, Луиза Закирова, Исон Кандов, это был вообще замечательный певец, да, мало того, что он был певец и педагог. В конечном счете я, как говорится, после того, как я закончила пение в эстраде, Узбеляды это шадаю, чирали болеп крепкелдик, узбек эстрада сиге, кейн чирали болеп кеттик, узбек эстрада сида дегенды. Поэтому перешла на педагогическую деятельность. И я хотела сказать про кумош. Уже с профессиональной точки стороны, с точки зрения. Действительно, когда мы слушаем кумош, мы всегда почему-то у нас идет ассоциация, мы ассоциируемся с тембром ее голоса, с ее дыханием, мы всегда чувствуем, что сразу приходит, ассоциируется Узбекистан, Ташкент. Я бы хотела сказать, что действительно Кумуш ташкентская певица, я хотела сказать, да? И чтобы точно так же, как она вот сейчас представляет нашу страну, нашу республику, да, точно так же она продолжала бы красиво и замечательно стоять на сцене и петь, и продолжать наше искусство и культуру тоже. Спасибо, Нодра, спасибо большое. Тауш Абин Сфатида Эслейман. 1984-yilni eslaydigan bo'lsak, mana hozir biz Vodillik kelin filmini esladik. Albatta, bu filmni rejissyori Ali Hamrayev, butun dunyo tanigan eng katta rejissyorlarimizdan, bugungi kundagi kino olayotgan rejissyorlarimiz bu insondan ko'p narsani o'rgansa bo'ladi. Bularni men rassom deyishga xohladim. Mana bizda xudojnik degan gap bor. Haqiqiy rassom o'sha kino bu ekranda ko'rinadigan kartina. U yerda shunaqangi peyzajlar, shunaqangi bir holatlar borki, Ranoxon, esizdami? Masalan, men o'sha paytda madaniyat texnikumida o'qirdim. Biz bu kinoni Nukus kinoteatrida ko'rganmiz. Men ham 16 yoshida edim o'sha paytda. Zal to'la,
o'tirgan joy yo'q, biletlarni zo'rg'a olardik. Endi nima deydi? Azgina tortinmasam aytaman, o'sha paytda yosh bo'lgansiz, lekin kartina esizdami, O'rikoq ekan joylari. O'sha yerda ikkita holat meni esimda qolgan, haligi magnitofon ko'tarib yurgan holati juda ham komediyani ko'rsatib berganlar, keyin o'sha lirik holatni, o'sha romantikani berganda yomg'ir yog'ayotgan paytda o'rikni qo'qayotgan, haligi o'rik terayotgan paytda odamlar nima deydi, matolarga o'rikni qo'qishadi, keyin o'sha bitta olma bilan bog'liq bir sujet bo'lgan. Endi shuni rejissor o'ylagan, biz yosh bo'lganmiz o'sha paytda, hamma nima deydi, romantik davrda, endi o'sha paytda hamma baxtli, o'sha kinoteatr to'la odam, o'sha sahna kelganda polla mamlakatiga tepib butun zal qiychuv bo'lardi. O'sha yerda kinodan adrenalin haqiqiy asari ko'rib chiqib, yana kiraman, ummatalab kirgan odamlar bo'lgan, mana shuni haqiqiy asar desa bo'ladi. Nima deydi, nima deydi, shu kinoni namuna sifatida, haqiqiy romantik film sifatida eslashimiz kerak. Mana shu qo'shiqda keyin haligi oyna bilan nima deydi sujet bor, bu ham juda romantik, o'sha yurtimizni tabiatini rassom sifatida o'sha rejissyorimiz ochib bergan, ayniqsa vodiyni tabiatini juda go'zal ochib berganlar. Bu haligi musical desak ham bo'ladi, juda ko'p qo'shiqlardan iborat film. O'ylaymanki, bu film hali yana ko'p yillar davomida tomoshabinlarimizni xursand qilib keladi. Rahmat. Unutilmas Sado ansamblini ko'rib o'tiribmiz. Mana siz voy qanday go'zal, qanday hozirgidek, xuddi hozirgidek hech o'zgarmagan ekansiz. Bu yerda yana mana Azizaxon bilan Mila Romanidi, sheriklaringiz bir og'iz gapirib bersangiz. O'sha paytda mana 84-yil bugun eslayapmiz. Shu paytgacha biz 81-yilda laureat bo'lgan bo'lsak, o'sha yildan boshlab juda ko'p mamlakatlarda, chet elda bo'lgan biz, gastrollarda, katta-katta sahnalarda O'zbekistonimizni bayrog'ini ko'tarib yurganmiz, chunki sovet davri bo'lgan bo'lsa ham baribir biz O'zbekistonimizni, o'zimizni, madaniyatimizni har doim suzanalarda, atlaslarda chiqardik, chet ellarda, Afrika, Vyetnam, Afg'oniston, Yevropa, Avstriya mamlakatlarida, Afrika bo'ylab juda ko'p mamlakatlarda bo'lgan biz. Shu paytgacha kelib, o'sha 84-yilga kelib juda ko'p mamlakatlarda bo'lgan biz. Rahbarimiz endi hammaga taniqli bo'lgan, eng boshida o'sha Sado ansamblini boshida turgan Vladimir Valentinovich Baramykov, ularni qo'llarida juda ko'p ishlagan biz. Shu paytgacha mana O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist bo'lgan bo'lsam, ularni bu ularni nima deymiz, hissalari, ularni xizmatlari, bu ularni unvonlari deb bilaman. Endi qizlarimiz 80-yildan boshlab biz Aziza bilan, Aziza Mila Romanidi bilan vodili kelin, yana o'shanga qaytaman, men uchun bir pog'ona bo'lgan, o'zim yakkaxon xonanda bo'lib o'zimni ovozimga ishonch paydo bo'lgan mana shu qo'shiqda. Unutma meni qo'shig'ini yozayotganimizda melodiya o'zimizni studiyamizda Silutin degan rahmatli rejissyorimiz, juda yaxshi, juda qattiq rejissyorimiz bor edi, zvuk rejissyor, ovoz yozadigan rejissyorimiz bor edilar. Ular ma ijro etayotganda o'sha paytda kompyuterlar yo'q edi-yu, bitta hozir bitta so'zlab ham qo'shib yozsa bo'ladi, nima bezay bersa bo'ladi. O'sha paytda endi plyonkaga yozardi, dubl etasan, dubl etasan, tovushni ham o'zgartirish mumkin. Hozir hamma narsa qilsa bo'ladi. O'sha paytda o'sha plyonkaga, kichkina plyonkaga yozardik, to'g'ri etmasangiz kleyka qilib, nima qilib, yana bitta dubl, yana bitta dubl deb iltimos qilishardi. Ma o'sha e turib keyin pardasi baland bo'lgan, Nargiza uchun yozilgan musiqasi baland bo'lgan. Endi vaqt bo'lmagan, pastroq qilgani, men o'sha pardasida aytganimga qiynalardim, yig'laganman. O'sha bitta dam olib kelgan deb nimada turibman, yo'layda turibman, yig'lavoman. O'sha paytda Silutin chiqib aytdi, plachit dedi. Endi ruscha gapirardi, plachit, значит, получится deganlar. Yig'lavotdimi, zo'r chiqadi degandilar. Chunki o'sha shunaqangi hissiyotlarga berilib ketganman, o'shancha bu qo'shiqni men juda ham yaxshi ko'raman va men bu qo'shiqqa juda ham minnatdorman, chunki biz ham juda yaxshi ko'ramiz. Qo'shiq yashasin. 35 yildan beri.
Marhamat. Aziz va muhtaram do'stlar, har bir narsaning eng zo'r narsaning ham boshi, rivoji va oxiri bo'lgandek, bugungi eslab-eslab ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetib boryapti. Albatta, vaqt oliy hakam. Asalning ozi shirin bo'ladi deyishadi. Bizning vaqtimiz ham o'z chegarasiga ega. Biz sizlarga katta rahmat aytmoqchimiz, chunki siz vaqtingizni ayamasdan bugungi ko'rsatuvga tashrif buyurdingiz. Bizning oliy maqsadimiz sizni kayfiyatingizni ko'tarish va yaxshi-yaxshi o'tgan voqealarni eslash. Ranapa, bilasizmi, gapni ochig'i mana shu bugungi ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan barcha mehmonlarimizning suhbatlaridan, o'sha esdaliklardan men shaxsan o'zim juda mazza qildim. Juda ham mazza qildim, o'sha ashullarni eshitib mazza qildim, o'sha eslaganlarni tinglab mazza qildim. Shuning uchun men mana shu sevimli kanalning ijodkorlari nomidan bugungi mana shu bugun qimmatli vaqtlarini ayamasdan davramizga tashrif buyurgan barcha mehmonlarimizga chuqur minnatdorchiligimni bildiraman va keyingi ko'rsatuvlarda o'sha eslab-eslab ko'rsatuvlarda ham hammanglarni kutib qolamiz. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Dildor ko'rishaylik. Xayr. Jahon tajribasi endi O'zbekistonda. Suzanne gul qog'ozlari